Akalar, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Bugungi qo'chqorlarni legendalardan chiqadi. Jonivorlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday gigant qo'chqor ishqibozlari. Akalar, mana bugun hafta kuniga shanba, 2025-yil 22 noyabr. Xudo xolasa, bugungi qo'chqorlarni legendalardan, gigantlardan chiqadi. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi Sobir akamizni qo'y fermalaridamiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Xudo xolasa, bugunga 3 partiya qo'yimiz bor. 3 partiya. Ha. Qo'ylar zo'rlari bor. Zo'rlaridan Xudo chiqadi, xolasa, Xudo xolasa. Bunaqa arashallardan. Tozalaridan. Tozalaridan. Mana aka, Ikki gigantlardan chiqadi. Mana Ikki tish jonivor. Ha, mana ikki tish. Ikki tish. Garbonoslari hamma joyi чётки variantlaridan. Bular hammasi ikki tish. Hammasi ikki tish. Xudo xolasa, qo'ylar zo'r, puliga arziydi, o'zi 5 dona. O'zi 5 dona. 3 partiya qo'y chiqadi bugunga. 3 partiya. 4 partiya. 4 partiya. Ha, qo'zilar ham bor, arzon qo'zilar bor. Gigantlaridan, Xudo xolasa. Xolasa kelaverasizlar. Mana. Hop. Bular hammasi ikki tish. Ha, Abdulaziz, bularni haligi biz ko'p video qilamiz, tas-tas narxini aytamiz. Dasta. Haligi nima deydi? Obunachilarni ko'p kuttirmaydi. Obunachilarni, mana akalar. Qo'chqorlar haqiqiy gigant. Xudo xolasa. Tuzaman deydi bular jonivorlar. Rosa semir. Semirishga ketdi. Mana jonivor. Tiyanshanidan. Bular yosh oyligi hammasi ikki tishdan ha. Hammasi ikki tish, bo'ylari 90 dan tepada. Bo'ylari 90 plus. Xudo xolasa, bo'ylari mana aka Maza qiladi qishlar. 90 plus. Jonivor. Gigantlardan ekan haqiqiy. Xo'p, Abdulaziz, buni narxini aytamiz. Narxini Keyin aytaver. yana qo'ylarimiz ko'pda, buni video haligi qo'yib qo'yishimiz kerak. Buni 6 Qo'ylar million ko'p. 200 dan beramiz bir jilda. 6 million 200 dan. Hammasini olganga 6 million 200 dan beramiz. Доставка lari bizni bo'ynimizga. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab bor. O'zbekiston bo'ylab tekin. O't berasizmi obunachilarga? Ha, telefon qilishaversa, o'tib beramiz. Telefon qilsa, chiroyli qilib xayrini qilib berasiz. Uni Mana qarang, mana buni qo'chqordi. Jonivor. Bunaqa baldorlari ham Baldorlari bor. bilan. Gigantidan qo'chqordi. Ushlarini qarang buni. Yuvosh ekan emas, bu xolasa. 6 million 200 ming so'mdan Nishini ham bir ko'rsatib qo'ying. Telefon qilsalaring, chiroyli qilib xayrini qilib berishadi. Mana akalar. Yemni apalaydi. Jonivor. Suzib qo'ymang yana, shepim. Buni qarang. Ajoyib. Go'zallaridan. Ana. Mana akalar. Qo'ylari 90 Kallarini plus qara. emas. Juda katta qo'ylar. Jonivorlar. Hammasi zo'r, bir-biridan chiroyli. Yeb ichishlariga bir hafta 10 kun Bir hafta garantiya bor. sinovdan o'tgan ha bular. Yana o'taveradi. 10 kunga garantiya bor. Yana 10 kunga garantiyasi bor akalar, mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yni zo'rini, gigantini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qolsizlar. Xolos, endi keyingi partiyani olib chiqamiz. Keyingi partiyalar olib chiqamiz. Turinglar. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga haqiqiy go'zallaridan, Xudo xolasa. O'ta ham zo'rlaridan. Mana jonivorlar. Mashalloh, bittadan laykni bosib qolsizlar qo'ylarga, akalar. Mana Abdulaziz, bu ichida Jonivor. bitta sovlig'i kelib qolibdi. Mana Sovliq. sovliq. Ha, urg'och. Urg'och akalar, mana. Go'zalidan urg'ochini ham. Вообще zo'r. Jonivor. Urg'ochlar qarang. Joylashuvlari. Mana dumbalari. Urg'och. Soni nechta bu yerda? Soni 14 ta bo'lsa kerak. Soni 14 ta. Ya 15 ta ya 14 ta. Soni mana akalar 14 ta. Bir pachka bitta obunachimizga. Mana akalar, haqiqiy go'zallaridan. Qo'ylar zo'r, xudo xolasa. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan ha. Ha, sinab olishaveradi yana. Mana akalar. Puli arzonlaridan, Xudo xolasa. Ishqibozlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana hammasi sog'lom variantlaridan. Jonivorlar. Bu yerda ham legendalaridan. Mana jonivorlar, qarang buni. Qo'chqorlar boqadigan hammasini. Boqib Hammasini tashlab bitta qo'yadi. tashlab qo'yadigan. Olishaversin, yo'l ham bekilyapti yana. Yo'l ham bekilyapti qirg'iz ham. Mana olib qo'ying aka, turgan puldan foyda yo'q mana. Soni 14 ta. Jonivorlar. Ular narxi qanchadan, Sobir aka? Bularni narxini bir joyga 3 million 900 dan beramiz. 3 million 900 ming so'mdan. 3 million 900 dan olishaversin. Telefon qilsa, xayrini ham qilib berasiz. Yo'q, buni o'tib berolmaymiz. Nimaki, bu o'zi Arzon qo'yib yubordik. Bo'ladigan narx. 42-43 sotyapti. Mana akalar. To'rtni pastida qo'y qidirib yurgan akalarimizga videoni jo'natib borasizlar. Bo'ylari necha chiqyapti? Bo'ylari 75 tepasi. Bo'ylarini 75 plyusga olaverasizlar akalar. Tiniqlaridan haqiqiy. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham dastlabki xizmatlar bor akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'ta ham zo'rlaridan, legendalaridan. Arashallaridan, tozalaridan akalar. O'ta ham zo'rlaridan mana. Dumbalarini qarang buni. 3 million 900 ming so'mdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yni zo'rini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib borasizlar. Hozir bundan ham arzonlari bor. Bundan ham arzonlari bor. Qo'y Video katta-yu, puli yengil. puli yengil. Ha. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar akalar. Bundan ham arzonlari chiqadi, xudo xolasa. Bittadan laykni bosib turasizlar. Yo'qsa biz 3-partiya ham chiqamiz a? Ha, 3-partiya. Hammasi sog'lom. Mana akalar 3-partiyamizga haqiqiy gigantlardan xudo xolasa, mana shu qo'ylarga bittadan laykni bosmasalaring bo'lmaydi. O'ta ham zo'rlaridan, dumbalik dumbalik variantlaridan. Rosa boquvga kelgan variantlardan Bular akalar. hammasi yem yeb turgan qo'zilar. Yemini yeb turgan qo'zilar. Hammasi badani Jonivorlar. Katta variantlardan xudo xolasa. O'ta ham zo'rlaridan. Jonivorlarni qarang. Mashalloh. Bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Mana. Yemini yeb turgan a bular. Hammasi yemini yeb turgan. Mana jon. Sinovdan o'tgan hammasi. Sinovdan O'nta o'tgan. xolos o'zi. Soni 10 ta. Mana. Olib, maza qilib boqadigan variantidan akalar. Ishqibozga jo'natib qo'yasizlar akalar videoni. O'ta ham zo'rlardan, legendalardan. Jonivorlar badani ham ancha yaxshi ekan. Bir tachka. Soni 10 dona. O'ta ham zo'rlaridan. Jonivorlar. Rosa boquvga. Bo'ylari nechi buni Sobir aka? Bo'ylari 80 ga beraveramiz. 80 plyus minusga beraveramiz. Ha. Mana akalar. Qo'chqorni qarang. Bo'ylari 80 plyus minusga olaverasizlar akalar. Lekin qo'ylar katta, haqiqiy. Qo'ylar badani semiz qo'ylar bor. Qo'ylar badani haqiqiy semiz ekan. Quloq-g'oshlari Yem butun. o'rgatib olaman deyishmaydi-da o'zi yemga. Yemini yeveradi. Mana akalar. Yemini yeb turgan variantidan so'ragan akalarimizga. Bir qora bitta obunachimizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog'lom variantlardan ishonchli. Bular ham Qirg'izdan kelgan a? Hammasi qirg'iz. Qulog'ida berkalari bilan turibdi. Hammasi Qirg'izistondan kelgan. O'ta ham legendalardan. Quloq-g'oshlari butun. Yuzlar tiniqlaridan. Badanni ko'p. Bular endi obunachilar uyga kelsa keyin biladi buni. Ha, mana. Endi badanni ushlab ko'rishsa, Ushlab ko'rib akalar o'zlaring Ha. bilasizlar mana jonivor. Qo'ylar вообще semiz qo'zilar hammasi. Katta qo'ylar, xudo xolasa. Puliga arziydi akalar. Olgan odam maza qilib boqadi buni. Chu. Qarang, qo'chqorni. Bittadan laykni bosib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Narx qanchadan buni Sobir aka bo'ladigan qilib? Buni ko'p odam 5,5 5 qo'yyapti, biz ularga Qo'yyapti. 5 pastida qo'yamiz. 5 pastida. 4 million 500 mingdan bo'lsa bir joyga ketdi. 4 million 500 ming so'mdan. Ular bitta o'ting endi. Yo'q, buni o'tib bo'lmaydi ham. To'g'ri ham kelmaydi, o'zi o'zi arzon qo'yib yubordik. Yana bitta o'ting obunachilarga. Ha bo'ldi, 50 ming o'tib beraveramiz. 4 million 450. 50 ming yarashmaydi Ha sizga. bo'ldi, 44 bo'ldi. oxiri. 44 dan Ha, ketaveradi. ketaveradi. Mana akalar, 4 million 400 ming so'mdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylarni haqiqiy katta variantlaridan. Mana jonivorlar. Puliga arziydi xudo xolasa. O'ta ham zo'rlaridan. Dastlabki xizmatlari bor O'zbekiston bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yni zo'rini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Jonivorlar. O'ta ham zo'rlaridan. 4-partiya ham bor a? Xudo xohlasa sovliqlar bor endi. Sog'liqlar. Mana aka, 4-partiyamizga sog'liqlar bor. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Mana akalar, 4-partiyamizga o'ta ham zo'rlardan, go'zallaridan, elitalaridan, xudo xolasa. Buni akalar qo'rani ichida olyapmiz mana videoni. Hamma tomonda qo'y. Qo'rani ichida chiqyapti, xudo xolasa. Qo'ylar o'ta ham zo'rlardan chiqadi bugunga. Bular soni nechta berdi, Sobir aka? Soni 10 dona sovliq. Bitta mana shu zotga Bitta arashan qo'chqor. Ha. Soni Endi 10 shu- dona. Mana akalar. Qo'chqorni ham original, xudo xolasa. Mana jonivor. Quloqlarini qarang buni. Bo'ylari 95 qo'chqordi. So'liqlar 10 dona ya. Ha, sovliq 10 dona. Bo'ylari necha chiqyapti so'liqlarni? 80 dan tepada, 85. 85 plyus 80 ga olaverasizlar, akalar. Ha. Mana akalar. 85 plyus minusga olaverasizlar. O'ta ham zo'rlardan, haqiqiy. Kelishaveradi. O'ylar вообще dahshat. Qo'ylar sog'lom, ishonchli variantlaridan, akalar. Narxi arzon buni, narxi. Narxi arzon. Bular bo'g'ozmi? 50 ga 50. 50 ga 50. Ko'rib olishaveradi, 50 ga. 50 ga 50. Kelib ko'rib olaman degan akalarimizga lakasi ham tashlab beradilar. Bemalol aloqaga Ikkita chiqaverasiz. oqini qara. Mana akalar. Вообще Go'zalidan dahshat. haqiqiy. Ikkita oq. Oq ishqibozlariga, akalar. Lobarlaridan deydi-yu. Mana akalar. Qo'chqor, mana garbonoslari juda katta variantidan chiqardi. Bitta obunachimizga bu ham, akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zing bir sal o'tib ketdi. Mana, oq o'tib ketdi bir sal. Sog'lom variantlaridan. Bular narxi nechi puldan, Sobir aka? Hop, urg'ochilarni bir joyga olsa Videoni 4 million ko'p 700 dan beradi. 4 million 700 dan. Qo'chqorni narxini telefonda kelishamiz. Buni narxini hali yetib kelgani yo'q. Qo'chqorga telefon qilishsa, mana aka. Qo'chqorni ham haqiqiy kattasi. Liniyasi bor, akalar. Telefon qilishsa, bularni ham hayrini qilib berasiz a? Qilib beramiz, hammasini o'zi beramiz. Mana akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turasizlar. Jonivorlar.